Assalomu alaykum. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Hoji aka, qandaysiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Rahmat sizga ham. Qandaysiz? Zo'rmisiz? Charchamasizmi? Rahmat. Siz yurtdingizmi, bu kishi yurtdimi? Ikkovimiz sherikni. Siz сварщик sizmi yo bu kishimi? Men сварщик. Shu o'xshamayapsiz-da. O'sha sizmisiz? Ha, o'zi. Obunachilarga nima deysiz mana? Obunachilarga o'ynashsin, mana haqiqiy ekan. Mana 1,5 yutgani kelib mingdan, pulni 1,5 mingdan tashlab o'ynayapmiz. Qandaydir o'xshamayapsizlar-da. Siz ishdaydingizmi siz? Aka, nima deysiz obunachilarga? Obunachilarga hammasiga omad Eng uzoqdan tilaymiz. kim keldi? Siz keldingizmi, bu kishimi? Bu yoq do'stim keldi. Kameradan boshqa Bergan pul, tashlagan pullariga rozi bo'lishsin, hammasiga omad tilaymiz. O'ynashsin, yutsin shu. Bundan oldin ham boshqa kanallarga ham o'ynaganmisiz hech? Yutganmi biron joyga? Yo'q, hali. Birinchi martami? Bu birinchi marta. Ha, davomli bo'lsin. Davomli bo'lsin. Gapi yo'q, gapi yo'q. Ukadan. Aka ukadan nima yutdingiz? 10 ming. Bir pachka. O'tgan. Har yil bir pachka bo'lsa yetadi. Ha, xudo xohlasa. Har yil. O'tgan yili aka ukadan, bu safar akam bo'lasidan, keyingi safar yana boshqadan, shundayda, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Gap yo'q. Obunachilar mana Andijonda qayerdansiz? Jalaquduqdan. Jalaquduqdan mana birga o'ynab, birga boyagi 1,5 milliondan tashlab tog'alar o'ynagan ekan. Endi o'zlarini aytishi bo'yicha. Buyog'i tepada, men bilmayman. Aytyapti. Ha. Siz bor edingizmi? Bu akani olib borgansiz. Qoyil lekin. Endi birga bo'la olasizlar. Mashinaga o'tirib, sanab, чётко qilib birga bo'la olasizlar. Obunachilar, mana omonatni topshirdik. Endi o'zim to'g'risi bular uzoqda edi, pul yo'q edi, pul bo'ldi. Boraman deydi, taksi bilan yugurib keldilar. Albatta topshirdik mana, ulug' kunlarga, xudo xohlasa ertaga hayit, endi nasib bo'lsa uyga jo'natishadi. Xudo xohlasa. Yaxshi kunga. Salomat bo'lasizlar, hammaga omad tilayman.